ota-ona uyda kitob o'qimaydi deb nolyapmiz-ku. Kitob o'zi nima? Nimaga biz kitobga ta'rif qilishimiz kerak? Kitob ahamiyati nimada? Kitob shuki, bitta odamning o'rgangan, bilgan, kerak bo'lsa 50 yillik hayotini xulosasi. Bir ajoyib gap bor. Donishmanddan so'rashgan ekan. Inson 1000 yillar yashashi mumkinmi? Donishmand aytibdiki, ha, yashashi mumkin. Qanday qilib? Kitob o'qib. Qanaqasiga, qanday tushunamiz buni desa, sen har bitta kitob o'qiganingda bir insonni kerak bo'lsa 20 yillik ilm tajribasini o'rganasan. Kimnikidir 50 yillik, kimnikidir undan oz ko'p. Har kitob o'qiganingda bitta kitob masalan 20 yillik ilmiy mehnat tajribalarini o'z ichiga jamlagan bo'lsa, 20 yil yashagan bo'lasan.